Assalomu alaykum. Kuningiz yaxshi o'tdimi? Bugun rejalashtirgan barcha ishlaringiz ko'ngildagidek bitdimi? Kun so'ngida sizlarga Odil Yoqubovning Billur qandillar asaridan o'qib bermoqchimiz. Qo'shni xonada chiroq o'chdi. Qorong'ida Nilufar oysining "Ey Xudo, o'zing besabr qilmagansan" deb shivirlagani eshitildi. Oysi yoshligida nihoyatda ko'klik bo'lgan. Nimadir bo'lib, birinchi eri bilan murosa qila olmay, dadasiga turmushga chiqqan ekan. Keyingi vaqt ancha o'zini oldirib qo'ygan onasi san narsaga cho'chiydigan bo'lib qoldi. Nahot oysining taqdiri yana takrorlansa. Nahot onaning, ota-onaning taqdiri farzandlarda takrorlansa. Bugun shu haqda suhbatlashamiz. Suhbatdoshimiz shifokor psixolog, 4 farzandning otasi Ahmadjon Hasanov. Ahmadjon aka, xush kelibsiz. Ahmadjon aka, ayting. Meros qilib olib o'z hayotida qo'llaganda bu ham oilani barbod qilishga olib keladi. Shuning uchun ham balki farzandlarimizni o'zimizni xatolarimizdan kelib chiqib ham tarbiyalashimiz kerakdir balki. Hamma mana shu gapni bilganda, o'ylaganda, o'z xatosini tushunishni istaganda bolasini o'zidan-da baxtliroq qilgan bo'lardi. Ming afsuski, men psixologman, hayotda ko'raman insonlarni noto'g'ri o'y xayoli borligini men bilib turaman. Uni o'ziga siz noto'g'ri o'ylayapsiz desam, u anglab bilmaydi. Chunki noto'g'ri o'y xayolini to'g'ri o'y xayol deb o'ylaydi. Aha, shuni aytmoqchiman, chunki har bir inson hayotda o'zini haq deb o'ylaydi, o'zini haqiqati bor. Inson to yangi o'y xayol borligini tushunib yetmaguncha eski noto'g'ri o'y xayolini to'g'ri deb o'ylaydi. U qachon buni anglab yetishi mumkin? Qanday o'rgatish mumkin anglashga? Oilada o'rgatilmayotgan bo'lsa. Birinchi marta qanday o'y xayol bilan yashab ajrashgan bo'lsa, u o'y xayolini o'zgartirmaguncha ikkinchi marta yana oila qursa, unda ham ajrashishi mumkin. Bir ayol ajrashgan paytda 3 yoshli qizchasi bor ekan. 10 yil o'tibdi. Shu 3 yoshli qizchasi 13 yosh bitdi. Shunda dugonasiga aytarmish. Dugonajon, mana shu 13 yoshli qizimni qarab turman, shunday baxtli qilaman. O'sha iymonsiz otasi ko'rganda biram iziladi, biram iziladi. Ko'rasan hali. Mana shu qizimni shunday baxtli qilaman der ekan. Axir shu ayol baxtli yashash sir-asrorini bilganda o'zi turmush o'rtog'i bilan baxtli yashagan bo'lardi-ku. O'zi bilmaydi, qanaqa qilib 13 yoshli qizga o'rgatadi. Endi 10 yildan keyin balki biroz bilimlar kuchayar. Agar shu ayol 10 yilni ichida o'rganib o'zi ustida ishlab psixologiyani o'qib o'rganadimi, psixologni oldiga borib baxtli yashash sir-asrorlarini o'rganadimi, o'z hayotida qilgan xatolarini
anglab yetsa, ana undan farzandiga to'g'ri yo'ldan borish, baxtli yashash sir-asrorini o'rgata oladi. Ming afsus, o'rgatish bilan farzandni o'zgartirish juda qiyin, lekin ibrat bilan juda oson. Ota-ona farzandni tarbiyalasa 10-15% tarbiyalay oladi. Juda katta donishmand bo'lsa. Qolgan 85-90% ibratni farzand o'zi ota-onadan oladi. Ko'rib oladi. Ko'rib ibrat qilib oladi. Demak, biron bir narsaga o'rgatish uchun o'zi mana shunday bo'lish kerak inson. Shuni boshqacha qila aytay. Agar biz farzandimiz baxtli bo'lishini istasak, o'zimiz baxtli bo'lishimiz. Er-xotin baxtli yashab ko'rsataylik. Ana unda u o'rganadi. Ahmadjon aka, siz o'zingiz, o'zingizdan misol qilaylik. Ota-onangizning hayoti va sizning hayotingiz. Ota-onam 8 ta farzand o'stirib katta qilishdi. Allohga beyada shukr, hammamiz sog'-salomat. Ikkalalari bir umr birga yashashdi. Qo'sha qarishdi. Lekin afsuski, meni hayotim ularniki o'xshamadi. Men bir marta oilani barbod qilib qo'ydim. Barbod qilgandan keyin psixologiyaga qiziqdim. Keyin qilgan xatolarimni tushundim. O'zimni qilgan xatolarimni tushunib, ikkinchi marta shu xatoni qilmaslikka bel bog'laganman. Allohga shukr, ikkinchi marta oila qurganimga mana 12 yil bo'ldi. Birga yashayapmiz. Yashasa bo'lar ekan. Shu bilimlarim birinchi marta uylanganimda, birinchi turmushimda, turmush qurganimda shu bilimlarim bo'lganda edi. Ajrashmasdim. Endi tomoshabinlar bizni ko'rib o'rganishadi. Qanday xatolar qilgandingiz, sir bo'lmasa? Dunyo qarashim noto'g'ri bo'lgan. Masalan, ayolim bilan to'g'ri munosabat qilishni bilmaganman. Sevishib uylanganmisiz? Sevishib uylanganmiz. Undan keyin ayol kishi nima? Ayol kishi nima xohlaydi? Uni qalbi qanaqa? Uni qalbi nozikmi, qo'polmi? Unaqa narsalarni xayolimga keltirmaganman. Ayol kishi erkakka quloq solmasa, u bilan qo'pol muomalada bo'lish mumkin degan fikr bilan yashaganman. Bu fikr umuman oilaga to'g'ri kelmaganligini psixologiyani o'rganganimdan keyin bildim. Lekin qarz doim ikki qo'ldan chiqadi. U ham bilmagan, men ham bilmaganman. Qani endi murosaga borishni, murosai madori degan gap bor. Turmushda balki shuning uchun. Albatta. Mana ikkinchi ayolim bilan ota-onam qanaqa yashashgan bo'lsa, shunaqa yashayapman. Yashasa bo'lar ekan. Chunki men baxtli yashashga mas'ulman farzandlarim oldida. Ular ko'rsin. Bilib-bilmasdan men qanday baxtli yashasam, bilib-bilmasdan shunaqa baxtli yashab qo'yishsin iloha. Ahmadjon aka, savol tug'iladi. Nahotki mana shu fikrga kelishingiz uchun bir katta xato qilish kerak bo'lgan bo'lish kerak. Endi to'g'ri aytasiz. Tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib. Men hozir bilaman, qaysi juftlik oiladagi munosabatlarni to'g'ri qo'ya, yo'lga qo'ya olmasdan, kim-kimni tushuna olmayapti. Misol uchun ayollar keladi-da, Ahmadjon aka, turmush o'rtog'imni o'zgartirib bering deydi. Keyin erkakka keladi-da, Ahmadjon aka, men haqman, ayolimni o'zgartirib bering deydi. Siz qanday yo'lda ishlaysiz? Ikkalasi ham o'zini xatosini tushunmaydi. Men tutayotgan yo'lim unisini ham ichki dunyosini, bunisini ham ichki dunyosini bilganimdan keyin ularni o'z xatolarini o'zlariga ko'rsataman. Ana o'shanda ular o'z xatolarini anglab olishadi. Hamma ham anglay oladimi? O'qituvchi degan inson bor. O'qituvchi qancha mahoratli bo'lsa, ikkinchi bolani ham shunday o'rgatib qo'yadiki, ikkinchi ham o'rganganini bilmay qoladi. Demak, psixolog kuchli bo'lsa, anglaydi. Shunday tushuntirib qo'yadiki, har kim o'z xatosini tushunadi. Demak, psixologga borib xatosini tushunmaganlarda
ayb psixolog deb oladi. Tushundi. Har doim ham, 100% ham. Agar psixolog tushuntira olmasa, uni ketkazgan vaqti, ularni olgan vaqti zoya ketdimi? Kimni aybi? Psixologni aybi. Maktabga kelaydigan bola o'zi bilmagani uchun kelyapti o'qituvchining oldiga. O'qituvchi o'sha ikkinchi bolaga shunday o'rgatib qo'ysanki, o'qituvchi o'quvchi o'rganganini bilmay qolsin. Yoki bo'lsa, bir marta tushundi, tushuntirganda tushunmasa, boshqacha misol bilan tushuntirish kerak. Shunda ham tushunmasa, yana bir boshqa misol bilan tushuntirish kerak. O'quvchida ayib yo'q bilmagani uchun. O'qitilmagani uchun o'qituvchida ayib bor. Axir bola bilmagani uchun o'rgangani kelyapti. O'qituvchi singari psixologni oldiga to'g'ri yashash sir-asrorini bilmagan odam bilish uchun kelyapti. Afsuski bunday fan maktablarimizda o'qitilmaydi. Baxtli oila bo'lish sirlari degan. Afsuski. Afsuski barcha institutlarda ishlashni o'rgatadi, yashashni o'rgatmaydi. Ishonchiram, hozir mana psixologiya kuchayib boryapti, psixologlar kerak. Biz faqat siz bilan hozir ko'proq salbiy voqealar haqida gaplashdik. Keling, ijobiy voqealar haqida ham gaplashaylik. Ota-onaning taqdiri farzandda takrorlanishi ijobiy holatlarda. Mana bunday holatlar quvonarli hol. Juda-juda bunaqalar ham ko'p. Bundaylar psixologga murojaat qilishadimi? Yo'q. Baxtli yashab turgan odamda vaqt yo'q. Psixologga kelishga hech sabab yo'q. Nima deb borish kerak? Baxtli yashayapman deb borish kerakmi? Yo'q, mayli, shunday insonlar bor, o'z ustida ishlaydi, o'zi baxtli yashayapti. Nevaramni, farzandimni baxti uchun nima qilishim kerak deydi. Ana bunaqalar kam. Juda ham kam. Yoki bo'lmasa, bizga mashg'ulotlarimizga olib kelishadi farzandini. Aytishmaydiki, Ahmadjoniga balki men biror narsa oilada noto'g'ri yo'l tutayotgandirman. Demaydi, yo'q, farzandimni o'zgartirib bering. Juda qo'pol, munosabatni o'xshata olmayapman deydi. Axir nega bola qo'pol bo'lib qoldi? Axir barcha oilaviy munosabatlarni tub zamirida mehr yotibdi. Agar biz atrofdagi oiladagidan, ya'ni oilamizdagilardan mehr kutayotgan bo'lsak, nima uchun mehr kutishimiz kerak? Oldin biz mehrni berib qo'yaylik, undan keyin u bizga mehr bera olsin. Biz mehr berishni ibrat bo'lib o'rgataylik, keyin u qaytarmasa, axir sen mehr qaytarmayapsan degandek, sen yaxshilik qila olmayapsan. Ota farzandga vaqt ajratib, vaqt bilan shu ko'ngliga yo'l ola olsa, ertaga shu farzand katta bo'lganda otasiga vaqt ajratadi u ham. Vaqt ajratishni o'rgansa, otasiga vaqt ajratib, keyin u mehrni qaytaradi. Aytingchi, ota yoki ona bolasini olib kelsa, siz ota ona bilan ishlaysizmi yoki farzand bilan? Agar farzand balog'at yoshiga yetmagan bo'lsa, ota-ona bilan ishlayman. Axir bir sutkada 16 soat, 10 soat farzand bilan birga bo'ladigan ota-ona. Ota-ona uni manipulyatsiya qiladi, uni o'zgartira oladi. Axir men bolaga bunday qil, bunday qil deb nasihat qilsam, bu nasihatimning foydasi yo'q. Qarang, shitibdi chiroyli gap aytaman. Nasihat degan narsa bor, maslahat degan narsa bor. U nasihat nima? Maslahat nima? Maslahat so'raganda berilgan bilim bu maslahat deydi. Ya'ni mendan so'rayapsiz. Oila kelib so'rayapti. Ahmadjon aka, biz baxtli yashashimiz uchun nima qilishimiz kerak? Deb mendan bilimni so'rayapti. Bu bilimni bersam, men psixolog maslahatini berdim. Bir otaxon ko'chada o'tiribdi-da, falonchi bu yoqqa kel dedi. Mana te o'tir dedi. Falonchi ota, men shoshib turibman, to'xta, oldin meni eshitasan. Sen nega oilang bilan janjallashasan? Sen so'kibsan. Anavi ayoling falonchining qizi, taniyman. Yaxshi odamlarning qizi. Sen nega bunaqa yashayapsan? Nega janjallashasan? Otaxon, men ekzamenga shoshilayapman. Hozir vaqtim yo'q. To'xta, oldin meni eshitasan.
او bilim so'ragan yo'q otaxondan. Otaxon majburlab beribdi. Ya'ni buni maslahat, nasihat dedi. Baxtli oila, baxtli jamiyat, mustahkam mamlakat degani. Suhbatimiz so'ngida siz qanday maslahatlar berardingiz tomoshabinlarimizga? Baxtli yashash uchun yoki baxtli yashayotgan oilalarini ushlab qolish uchun? Vatandaşlarımızga mən şun deyək təmən, xəyat, sivilizasiya cüdəyəm rivajlanıb gitgən, orqada qoab getiş gərək əməz. Hər bir insan, biləmən digən, adam tuğ deyəmən digənə, bilim oməyəmən digənə. Yəni, o tuğ digəndə, vaxt aldın ki, o tuğ gitib alədə. Tuğ daş gərək əməz. Həmişə izlənib, orqanış gərək. Chiroyli hayotda farzandlarni hayotida tatbiq qilish uchun izlanish kerak. Ma'lumotlaringiz uchun, suhbatingiz uchun tashakkur. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Umr yo'lingizda nimalar sodir bo'layotganidan qat'iy nazar, siz keraklisiz. Unutmang. Tuningiz osuda va xayrli bo'lsin.